Eshiting, qanaqa ajib. Agar, deydi Alloh taolo, agar mendan yuz o'girganlar meni ularga bo'lgan intizorligimni, ma'siyatlarni tark qilishlariga bo'lgan shavqimni bilishsa edi, ularning qalblari menga bo'lgan muhabbatdan uzilib ketgan bo'lar hamda menga bo'lgan shavqlaridan vafot etgan bo'lardilar. Mendan yuz o'girayotganlarni menga qaytishligiga qanchalar mushtoqligimni, qanchalar shuni yaxshi ko'rishimni bilganida o'lib qolardi qalbi erib. Banda Alloh taologa qaytay, bo'ldi endi tavba qilay degan fikrni kallasiga olib kelishligi bilan, bo'ldi endi bugundan ichmayman deb, bo'ldi bugundan boshlab namozni boshlayman deb, bo'ldi ertadan bomdodga chiqib namozni boshlayman deyishiga bilasizmi qanaqa xotirjam bo'ladi qalbi. Alloh taolo bandasini tavbasiga shunaqa bir mushtoq bo'lib turadi. Alloh taolo bandasini tavba qilishini shunaqa yaxshi ko'radi. O'zi kerakmi bandasini tavba qilishi Allohga? Bu nimani belgisi? Alloh siz bilan bizni qanchalar yaxshi ko'rishligini belgisi. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa, birodarlar, qolganlarni yomon ko'rganligini bizga parvosi yo'q. Agar Alloh biz bilan birga bo'lgan bo'lsa, hech kimning kuchi yetmaydi bizga. Agar Alloh bizga qarshi bo'lsa, bizga hech kimning foydasi tegmaydi.